2026-yilda ham trenddan tushmagan eshikni ko'rsataman. 2025-yilda rekord darajasida qilganmiz bu eshiklardan. Bu eshiklarimiz заказ asosida tayyorlangan. Столетний fasonimiz добавочный chaspali bo'ladi. O'ta скромный turadi. Buni oynali varianti. Yo'q, bu yoqmaydi, boshqacharoq desangiz, шотландка varianti bor. Juda ajoyib chiqqan. Шотландка сплошной oyna bo'ladi. Gulli oyna qo'ysan ham bo'ladi, ko'rinmaydigan oyna qo'ysan ham bo'ladi. Hammasiga yeyaveradi. Bu fasonimizni сплошной o'rtasida tasmasi bo'lmasin desani, mana bu eshigimiz bor. Сплошной deydi. Chaspalarga ham ahamiyat berib qo'ysanglar, to'rli chaspa ishlatiladi. Kimga shu eshiklarimiz qiziq bo'lsa, nomer qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqishinglar mumkin. Краска dan chiqqan eshiklarimiz hammasi sifatida ham o'zi ko'rinib turibdi. O'ta идеальный qilib beramiz. Xudo xohlasa, 12 viloyatga доставка miz bor. Bemalol ikkilanmay aloqa chiqaringlar.